Bazmim bekor qilingani yomon bo'ldi. Mayli, kelasi yili yanada kattaroq qilib uyushtiraman. Shuni ayt. Xuddi shunday qilasan. Aslo bularni o'ylama, xo'pmi? Kel, seni bir o'pib qo'yay. Voy, 15 daqiqalik yo'lga 1 soatda kelding. Xayoling qayerda seni? Voy, bu yerda qandaydir ziyofat bor ekan. Shovqindan gaplasha olmaymiz. Yur, boshqa joyga boramiz. Ah, tug'ilgan kuning bilan, Tug'ilgan kuning bilan, tug'ilgan kuning bilan. Kela qol. Qara. Ko'ylagim-ku. Ishonolmayman endi. Bunga qara. Tojim, voy, hayotimda birinchi marta kimlardir men uchun harakat qilishyapti. Juda baxtliman.